Ota-onam duo qilish kerak, ota-onam mendan xursand bo'lish kerak degan shu niyat bilan kuninglarni boshlanglar. Chunki Allohni roziligi qayerda? Otamizni, onamizni roziligida. Allohni roziligi ota-onani roziligida. Allohni g'azabi ota-onani g'azabida. Shunday bo'lgandan keyin, azizlar, ibodatli yigitlar, eng katta maqsadingiz Allohni rozi qilaman desangiz, ota-onani rozi qiling. Hammanglar shu umid bilan yuribsizlar. Alloh mendan rozi bo'lsin deb. Allohni roziligi, bilib qo'ying, ota-onani roziligida. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Va vassaynal insana bivalidayhi ihsana. Biz insonni ota-onasiga yaxshilik qilishga buyurdik deb Alloh marhamat qilyapti. Bu ota-onani e'zozi oddiy